G'aroyib hodisa. Uyqudagi bolalarni himoya qilayotgan arvoh. Uy egasi yaqinda xonadonidagi kuzatuv kamerasini nazardan o'tkazib, dahshatli bir manzaraga duch keldi. Uning ikki o'g'li uxlaydigan xonada oq kiyimli, uzun bo'yli ayol arvohi turar. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Uxlayotgan farzandlardan ko'z uzmasdi. Azbaroyi qo'rqib ketgan erkak darrov xotinini yoniga chaqirib, kuzatuv kamerasi xotirasidan qolgan manzarani ko'rsatdi. Shubhasiz, ayol ham dahshatdan qotib qolganda. Ular ikkovlashib darhol bu video yozuvni internet saytlardan biriga joylashtirishdi. Ajablanarlisi, kameradagi yozuvda erkakning xotini, ya'ni uy bekasi, ikki o'g'ilning onasi ham ishtirok etgan. U yarim tunda xonaga kirib keladi-yu, bolalari tinch uxlayotganiga amin bo'lgach, xonadan chiqib ketadi. Lekin bu arvohni umuman ko'rmaydi, sezmaydi. Sal o'zlarini bosib olishgach, er-xotin manzara ustida izlanish olib borishdi va bir haqiqatni aniqlashdi. Ma'lum bo'lishicha, 1920-yillarda xuddi shu oyda Mildred ismli ayol istiqomat qilgan. Ayolning ikki o'g'ilchasi va bir qizchasi bo'lgan. Ularni ayol yolg'iz tarbiya qilgan, voyaga yetkazgan. Ammo favqulodda mamlakat bo'ylab sil kasalligi tarqalgan u bolalari xastalikdan o'lib bergan. Bu ayriliqqa chiday olmagan ayol o'z joniga qasd qilgan. Mutaxassislar er-xotinni tinchlantirib, bu o'sha Mildred xonimning arvohi ekanini ta'kidlashdi. Arvoh hech kimga ziyon yetkazmasligini alohida aytib o'tishdi. Yana shuni qo'shimcha qilishdiki, arvoh hanuz farzandlari o'limiga bardosh qila olmayapti. Shuning uchun bu uyda yashovchi boshqa bolalar o'lmasligi uchun ularni himoya qilmoqda. Demak, arvohdan qo'rqmasa ham bo'ladi. Umuman, hayotning bir haqiqati bor. Donolar o'liklardan emas, tiriklardan qo'rq deya behuda gapirishmagan. Chunki odam arvohi tiriklarga hech qachon ziyon yetkazmaydi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.